professional tennischilar assotsiatsiyasi tennischilarning yangilangan haftalik reytingini e'lon qildi unga ko'ra mamlakatimizning birinchi raketkasi denis <imitationals> istomin o'tgan haftadagi o'rnidan bir pog'onaga pastlagan bo'lsa Humoyun sultonov yangilangan reytingda 3 o'rin yuqorilashga erishdi o'tgan hafta bilan taqqoslaganda reytingning kuchli o'ntaligida o'zgarish kuzatilganligini ko'rishimiz mumkin xususan rossiyalik andrey rublev o'z o'rnini ispaniyalik rafael nadalga bo'shatib berdi shu tariqa nadal kuchli besh nafar tennischilar ro'yxatiga qaytdi italiyalik yanik sier ham kuchli o'ntalikka qaytishga muvaffaq bo'ldi reyting jadvalini esa hamon serbiyalik novuk jokovich boshqarib bormoqda ikkinchi o'rinni rossiyalik daniil medvedev egallab turgan bo'lsa kuchli uchlikka germaniya vakili aleksandr zverev yakun yasagan